O'zbekiston Kubogi finallaridagi eng yorqin hodisa bo'lsa kerak. Andijon ko'proq muxlislariga suyanyapti, Navbahor futbolchilariga suyanyapti deb o'ylayman. Men favorit sifatida ko'raman Navbahorni, lekin o'sha bosim ezib qo'yishi mumkin. Foiz hisobiga 60 ga 40 desak bo'ladi. Endi yana boshqa tomoni ham bor. Lushan mana bu Babayan ketgandan keyin nisbatan oldingi futbolga qaraganda yorqinroq futbol ko'rsatdi. Andijon ko'p ehtimol ikkinchi jamoa bo'lib o'ynaydi. Qarshi hujumlar asosida o'ynaydi va standart vaziyatlari uni quroli bo'ladi. 60 ga 40 u birinchi gol ko'p narsa o'zgartirib yuboradi. Navbahor muxlislari ham ortda qolmaslik uchun nimadirlar o'ylashadi. Ko'proq bu yerda birinchi yurish ancha futbolda eng qizig'i maydonda birinchi yurish Navbahordan bo'lish kerak birinchi jamoa bo'lib. Muxlislar o'rtasidagi jangda ko'proq Andijondan bo'ladi bo'ylayman. Chunki Andijon bu yili barcha futbol muxlislarini fan klubga aylantira oldi.